Ko'pchilik biznes treninglarda aytaman, o'sha Sony kompaniyasining 120 yillik rejasi bor. Nahotki insonda o'zini umr oxirigacha rejasi bo'lmasligi. Umr oxirigacha rejalar aytmoqchi bo'lsam, yaqin kelajakda inshaalloh qiladigan rejalarimiz mana shu 2020 yilda 10 mingga yaqin shogird chiqarish niyatimiz bor. O'quv markazimiz filiallarini ko'paytirib, undan keyingi yilga xususiy maktab 2030 yilga xususiy universitet ochish rejamizda bor. Nasib qilsa.